Doktor Muzaffar Qosim mundaq deydi. Bir kuni kechlik tomoq yeyish uchun bir nechaylan bilan Londondagi bir arabning oshxonasiga kirdik. Mulozimatchi tomoq tizimligini ko'tarib keldi. Men mehmonlardan bir qancha minut ruxsat so'rab, sirtqa chiqib uzun o'tmayli qaytib kirdim. Mehmonlardan biri mendan "Nega bordingiz?" deb so'radi. "Namoz o'qib oldim" deb javob berganimda, u menga qarab tabassum qildi. "Qachondan beri namoz o'qib kelyapsiz?" 7 yoshimdan boshlab o'qidim. 9 yoshimda o'lchamlik namoz o'qishni boshlagandan beri hozirgacha aslo tashlab boqmadim. Buningdan keyinmi Alloh xolisa mangu tashlamayman dedim. U, navoda siz o'lib qolgandan keyin jannat, do'zax, jazo mukofotining yo'q ekanligini bilsangiz qandoq qilasiz? Jafo tortib o'qigan namozlaringiz, ro'zalaringiz, hajlaringizning hammasi bekorga ketmamdi. U chaqda qandoq qilarsiz? Men hech qisi yo'q. Chunki men Alloh ibodat qilishga loyiq bo'lganlik uchun uning ibodat qildim. Chunki bu go'zal dunyo, bu qadar go'zalligi, bepoyonligi, cheksizligi va ajoyibotlari bilan hech qanday yaratquchisiz o'zligidan paydo bo'lib qolmaydi. Buning chuqur bir yaratquchisi bor. Mana bu mening islom diniga ishonishimning sababi. Bu tushuncha meni islom diniga bog'lab turadi, dedim. Orqadilla men uningdan so'radim. Buni aksicha farz qilib baqsa qandoq bo'lar? Masalan, siz vafot bo'lgandan keyin Alloh bor ekanligini bildingiz. Qur'onda so'zlangan qiyomat, jannat va do'zax qatorliqlarning hammasining haqiqat ekanligini bildingiz. U chaqda siz qandoq qilasiz? U men qarag'inicha o'ylanib qoldi. Ondan javob berib, agar sizning farzingiz to'g'ri bo'lib, jannat, do'zax rostla mavjud bo'lib qolsa, men do'zax kiraman, siz jannat kirasiz, dedi. Biz tamoqdan keyin ayrildik. Aradan bir oy o'tgandan keyin u meni burunqi oshxonaga taklif qilib telefon qildi. Biz uchrashganda u meni chin quchoqlab yig'lashga boshladi. "Sizga nima bo'ldi?" deb so'radim men hayronlik bilan. "Sizga rahmat aytish ham javobimni berish uchun keldim. Men 20 yildan beri tashlayotgan namozni yana qaytadan boshlab oldim. Sizning o'tgan qatim menga degan so'zlaringiz quloq tubimdan helimi ketmaydi. Shundan beri yaxshiroq uxlay olmadim. Qalbim nihoyat bearam. Men hozir boshqacha bir odam bo'ldim. Vujudimga boshqacha bir ruh kirib qolgandek, o'zimni shu qadar rohat his qilyapman. Men islomga qaytishdan ilgari bundoq go'zal tuyg'udan mahrum bo'lgan ekanman", dedi. "Balki u chaqdagi so'zlar qalbingizni o'yg'otgan bo'lishi mumkin", dedim menmi uning gapini quvvatlab. "To'g'ri, dal shundoq bo'ldi. Siz uxlab qolgan qalbimni qaytadan o'yg'otdingiz. Sizga ko'p rahmat." U shundoq degunicha qo'limni ching siqib islomga qaytib olganidan to'liq xushal bo'lganligini bildirib, takror rahmat aytdi. Ulug' Alloh mundaq deydi: "Ey mu'minlar, Allohdan qo'rqinglar. Har odam ata, ya'ni qiyomat uchun yaxshi ishlardan nimalarni tayyorlaganligiga qarasin. Allohdan qo'rqinglar. Alloh haqiqatan qilayotgan ishinglardan to'liq xabardordir."